Assalomu alaykum, to'rdagi barliq roman anglag'uchi do'stlar. Biz faxrlik yozuvchimiz Xalida Isroil yozgan Altun Kash romanini o'qishni davomlashtiryapmiz. Oldingi qismda Osimning takrorli xizmati va Amina bilan tanishish jarayonlarini o'qib o'tgan edik, endi davomini o'qiymiz. İzbasar YouTube kanaliga a'zo bo'lib qo'yg'aysiz. Birdamdan keyin men uni uyiga olib qo'yish uchun uning yonida ketayotganimda o'zimni birdilla cho'ng bo'lib qolgandek sezdim. Yonimda ketayotgan hayotini mening hayotim bilan birlashtirishga ahd qilgan bu go'zal ham aqlli qiz menga yigitlik mas'uliyatimni va o'z qiymatimni his qildirgan edi. Yo'lda ketib o'tib, kelar yili yozda to'y qilishni qaror qildik. Kuz oylari kirib kelyotdi. Үрімчінің uzun qishi o'tib ketsa, yoz oylarimi birdamda kelib qoladi. Ammo bu yil milodiyaning 1962-yili o'ylamagan voqealar tufayli shunchalik parokandichilik ichida o'tdiki, jahon illib Үрімchi ko'chalariga qor muzlar yumshashqa boshlagan chog'lar edi. Hava uçuq kunlari, yo'l bo'ylaridagi qor muz döveleri erib, shir-shir suga aylanib ozganlarga qarab oqatdi. Yo'llarning agmilarida yiqilib qolgan sular kishilarni aylanib tam tuvi bilan mengishga majburlaydi. Mashinalarning chaqlari ostidan chachirgan lay suda kiyimlari bulg'angan kishilar burilib sho'pirini tilishadi. Bu dahi ishning boshlanishi edi. Erta ugun ko'chada agiz suyi eriq o'stan bo'lib oqatdi. Yo'l bo'ylari tar ko'chalarga patqoqning dasidan put qo'yg'ili bo'lmaydi. Bu ko'chalar qadimdan mushundoq edi. Qishda qilin qor muzning dastidan aynakdek siliq bo'lib ketsa, atiyazda patqoqchilik edi. Shunga bu yerda hamma odam o'tik ustiga osti qilin suv o'tkazmaydigan rezinka kalashlarni kiyib oladi. Patqoqding'u rezinka kalash o'tiklarni kiyib olib qutulish mumkin. Ammo hamma yerni qoplagan ocharchilikdan hech qanday qilib qutulg'ili bo'lmaydi. Açlıq insanın iradəsini sundurub, barlıq güzel g'oya va tasavvurni ko'pikka aylandırıb, insonni bir burda non uchun hammani qildirishga qodir edi. Uzoqdan buyon bekor turib qog'jirab ketgan oshqozon uchaylar kuchlik g'uldirlab, kirishib ketayotgandek tortishadi. Mag'dursizlikdan kishilar yo'ldala yiqilib qoladi. Boshqalarning yiqilib qolganlarni yo'ligidek madori yo'q edi. Yıqılğanlar ömülep qopub, tirishib yana mang'atdi. Bahar ana shundaq chaqda keldi. Kishilar baharning qachonlarda kirib, yer zaminni egallaganligini tuymay qilishdi. Bahar tangdossiz edi. Illiq optipi bilan zaminni quritib, chechak cho'konlarni ichildirib, g'ora, ujma hidini tarqitib, kishilarning ko'nglida hayotga muhabbat va yangicha umid uyg'otadi. Siyasi kurashlarning vahimasi va ochiqdan ko'zlarila pildirlab qolgan kishilar turmushida qandaqdir o'zgarishlarning bo'lishini, bir vaqtlik bo'lsa-mu to'yg'icha tamoq yeydigan kunlarning kelishini orzu qilishadi. Hamma yerda yemak-ichmakning gapi edi. Ba'zi odamlar bir necha bekorchi to'plashgan yerga kelsa, qo'llari bilan g'arbni ko'rsatib, "U yoqda volkan normasiz ekan. Eriqlarda su emas, hasal bilan seriqmay oqadi ekan" deyishadi. Pasport olmoqning osonligini, muhojirlar jamiyatiga borsala Sovet grajdonlik pasporti berdiganligini xeyli ko'p mashhur artist, oliy maktab o'qituvchisi, muxbir, muharrir, yozuvchi, shoirning hatto amaldorlarning Sovet grajdoni bo'lib chiqib ketmoqchi bo'layotganligini zo'qlanib turib so'zlashadi. Kimning o'z vatanini, yurtini tashlab yoqqa yurtlarda tamtirab yurgisi bo'lsin. Ammo o'layotgan, butun badani ishib qopolmay yotgan kishilar sening kunlaringning uzoqqa bormaydiganligini isbotlab turmamdi. Shuncha oz, yo'qning o'rnidagi yemaklik bilan odam qachongacha bardoshlik bera olishi mumkin? Agar opam bir amallarni qilib, sahrodagi tuqqanlarga yolvurib yurib, menga avatadigan ashu xaltalar bo'lmagan bo'lsa, menmu ashu yillarda saq chiqolmagan bo'lardim. Aminamu uydan kelgan narsalarni menga akilib beradi. Olg'ili unmasam. Menda xotirjam bo'ling-a. Men hozir kechida ishlayman.
Kechida ishlaydiganlarga bir vaqtlik tomoq berdi. Uni yemay kunduzi qo'shimcha qilaman. Shunga men hargiz osh qolmayman, deydi. Shu yilning beshida men bo'lim mas'ulligiga tayinlandim. Bu mezgilda bo'limdagi kona muharrirlarning hammasi degidek qaytib kelgandan boshqa yangidan bir qism yoshlar taqsim qilingan edi. Ularning hech qaysisi undaq-mundaq odamlardan emas edi. Shuncha ajoyib odamlar turgan yerda o'zimning ish beshiga chiqib qolganligimga xijolat bo'lsammi, tashkilning umidini yerda qo'ymasligim kerakligini bilatdim. Shunga pishqadam ustozlarni qadrlab, yoshlarni ilhomlantirib, ko'pchilikning yordamida ham imkoniyat yor bergan doirada jurnal sifatini yaxshilash uchun ba'zi xizmatlarni ishildim. Fazıl aka va kadrlar, bo'limliklar meni qo'llab, istiqbolimning parlaq ekanligini, meni yanada sharafli vazifalar kutib turganligini har doim eskartib turishatdi. Bunchalik e'tiborlanishga erishganligimdan o'zimmi xushal edim. Aprelning 5-ida Qashqarda o'qituvchilik qilayotgan cho'ng hadam, yo'ldishi va bolalari bilan ushtumtut Urumchiga keldi. Yatiqim xeyli kengri bo'lganlikdan bir amallarni qilib, ularni yatiqimga o'rinlashtirdim. O'zim Fazıl akaninkida turdim. Ko'nglimda ularning laqa-loqalarini ko'tarib, ushtumtut kelib qolganidan hayron edim. Ikkinchi kuni oqshimi ular menga ich sirini to'kib, Sovetga chiqib ketmoqchi ekanligi, shunga sotqudak narsalarni setib, qo'lga chiqqudakni ilib, uzil-kesil qaytib kelganligini aytishdi. Hadamning so'zlab berishicha, yo'ldishi Qashqarda o'ngchi bo'lib tortib chiqarilib, ko'rmaganni ko'ribdi. Hadammu, bolalarimi uning ta'siriga uchrab, xizmat ham o'rganishda chidag'usiz so'g'uq muomala, qiyinchiliklarga duch kelibdi. Uning ustiga u yerda o'zlariga yordam qilgudek urug' tuqqini bo'lmaganlikdan, ochliq azobi ularni hassilab qiynabdi. Ularning ikkila bolasi og'ir darajada qon ozliq tufayli mang'almas bo'lib qolganligini aytib o'tib, hadam buqillab yig'lab ketdi. Men ularning ikkilisidan tang ayrilib qolg'il tas qoldim. Oxiri uyda nima bo'lsa shuni olib chiqib, atrofdagi dehqonlar bilan ozdir ko'pdir yeydigan narsalarga tegishdim. Uydagi narsalar tugisa, qandoqmi qilarman deb yursam, ta'limimizga Hamidning og'inisi pasport avitib berdi. Hadam oxirida men texi bilmaydigan bu xabarni oshkorlab qo'ydi. Ular bir necha oydan beri xat orqali maslahatlashib, hammaylan birlikda chiqib ketish qaroriga kelibdi. Hatto opammu, ikkinchi hadamlarmu chiqib ketadi ekan. Bu gaplarni anglab bishim pir taqaydi. Nima uchun cho'qim vatanni, yurt makonni tashlab chiqib ketish kerak ekan? Bu shundoq oson ishmi? Ularga chiqib ketsin. Opam nimishqa chiqib ketmoqchi bo'lib qolgandi. Bu qiyinchilik kunlarmi o'tib ketar bo'lg'aydi. Kechicha qattiq o'ylandim. Opam chiqib ketmoqchi bo'lsa, meni hargiz bu yerda tashlab qo'ymaydi. U meni bir tal o'g'lim, bu dunyolikdagi birdan-bir tayanchim deb biladi. O'g'li kelini bilan yashash, o'g'lining qo'lida jon uzish uning birdan-bir orzusi. U meni shuncha e'tiborlab, shuncha zo'r umid bilan boqqan yerda men uni yot bir dunyoga, yolg'iz yo'lga silib qo'ysam, uning musofirchilikdagi, qiyirgan chog'lardagi yo'liki bo'lmasam bo'lamdi. Ammo men vatanimni suyman. Kindiq qinim to'kilgan yurtimni, ikkinchi yurtim Urumchini suyman. Men o'zimga ulgi qilgan isil odamlar bu yerda. Men barg'an siri qiziqib qilayotgan va uning uchun butkul hayotimni beg'ishlashni xohlaydigan kasbim bu yerda. Men chin ko'nglimdan yaratib so'ygan qiz bu yerda. Men qandoqmi bir kechidala bularning hammasini tashlab keta olayman. Uyan o'ylab, buyon o'ylab ishlarning rostilla shular degandek bo'lib ketishiga ishonmadim. Qani, ishlarning oxirini ko'rib boqay deb o'yladim. Hadam bilan yo'ldishi menga tayyor bo'lib, ishlarni bitkizib turishni, vaqti kelganda darhol qaytishim kerakligini jekilab, G'uljiga qaytib ketishdi. 2 kundan keyin bu ishlarni unutib ketdim.
Bir haftalardan keyin G'o'ljidan jiddiy telegramma keldi. Assam, apingiz ig'ir kasal, darhol qayting degan so'zlar. Ruxsat elib G'o'ljiga mangdigan oqshimi Amina bilan xo'shlashqili bordim. Uningga bo'lgan gap so'zlarni deb bersam, uningmi ota-onasi chiqib ketmoqchi bo'lib, o'zinimi billa mingishga majburlayotganligi, ammo o'zining men bilan billa bu yerda qolg'usi bo'lganlikdan ularga javob bermaganligini aytdi. Shuning bilan ikkimiz chiqib ketsak billa chiqib ketmoqchi, qolsaq tang qolmoqchi bo'lib va'dalashdik. Shundan keyin ko'nglimmi sal xotirjam bo'lib qoldi. Apamga to'y qildiganligim, unimi Urumchiga yenib ilib keldiganligimni aytib, chiqib ketmaslikka qoyil qilaman deb o'ylaydim. Biroq G'uljiga berib ishlarning boshqacha ekanligini ko'rdim. U yerdagi hamma odam asli nihoyat boy. Chechilg'anlar urug' hasilab meva bermay qolmaydigan, ammo hozir ocharchiq tufayli Azroil kishilarni har qadamda qo'qlab yurgan bu zaminni tarik etish vasvasiga tushib qolganda qiladi. Men borgan kunimning atisi Qo'rg'os chegarasiga necha ming odamning yig'ilib olganligi, kishilarning chegara mudofaa xodimlaridan avtobus bilan chegaradan o'tkazib qo'yishni talab qilayotganligi, ammo chegara mudofaa xodimlarimizning kori bo'lmayotganligini angladim. Uyda o'ltirolmay, mahalldagi yosh bolalar bilan ko'rib kelmoqchi bo'lib Qo'rg'osga chiqdik. Chegaraga borg'ucha yo'llarga patmay ketgan mashina, traktorlar, ot-uloqlar, ot harva, kala harvaleri, yuk taqlarini ushnisiga yudigan piyodalarni ko'rdik. Chegarada texmo ko'p odam yig'ilib turadi. Bu odamlarning ba'zilari uy makonlarini, bor bisotini tashlab, qo'llariga chiqqudaklar narsalarni ilib kelgan bo'lsa, ba'zilari kollektivning qo'ro chorva mollarini haydabla kelishgan edi. Ularni boshlab ketayotgani Bolka bilan Seriqmay edi. Turli siyosiy qalpoq, kamsitishdan qutulishni o'ylaydiganlarmi bor edi. Ular uningdan nerisini o'ylab yetolmaydi, o'ylashni xohlamaydi. To'yg'ucha tomoq yeyish inson uchun eng aqalliy talab edi. Ular atiki kunni palak choqi cho'rgilab, yana bir kunlarda o'zlari tashlab ketgan bu yurtiga tashna bo'ldiganliklarini, ammo u chaqda qarshi ilinmaydiganligini xiyoliga keltirishmaydi. Biz chegaraga texmo yaqin bordik. Bu chegara amaliyotda yoz, kuz fasllarida daryoga aylanib ketadigan cho'nqur jilg'a bo'lib, jilg'a ustida ikki tarafni tutashtirib turadigan bir simot ko'rik bor edi. Ko'rikning o'rtasida qizil belga ikki tarafning chegarasini ayirib turadi ekan. Biz tarafda hech qanday to'saq yo'q. Chegara mudofaa xodimlarimi ko'rinmaydi. Neriqi tarafning to'pisi to'shqan yugursimu izi tushib qolgudek darajada yumshoq og'dirib bo'lib, uning nerisiga uzun sim to'saq tortilgan. Ammo to'saqning bir tarafi qayrib echivitilgan edi. Sim to'saqning ichida qator tezivitilgan yuk mashinalari turadi. Ba'zilarini sho'pirlar o't oldirib tayyor qilmoqda edi. Oq kiyim kiygan chegara mudofaa xodimlari to'saqning echivitilgan yeriga ustal qo'yib, oppoq daslarda bolka, hasal qatorliqlarni ilib chiqdi. Ikki ofitser purqirab hor ko'tarilib turgan yana bir cho'ng dasni ustal ustiga tizganda bu yoqdagilar turolmay qilishdi. "Go'shkan, quronglar u go'shkan!" degan sadolar ko'tarildi. Bir askar hijib turib bu tarafga qo'l polonglatdi. Kishilar amdi chidab turolmay tixma bo'lib ko'rikka qarab mangdi. Ular ko'rikdan o'tganlarga bolka, go'sht tarqitib beradi. Keyin mashinaga silib ilib ketishadi. Aslidagi yig'ilib turganlar bara-bara azildi. Ammo taraf-tarafga tutashgan yo'llardan otliq, harviliq, piyoda odamlar to'xtamay kelib turadi. Tushdan keyin G'ulja tarafdagi yo'ldan bir necha jip va avtobus keldi. Oldidagi jipning shofiri tushib, o'ng tarafdagi eshikni ochdi. Jipdan tushgan yumaloq yuzlik, ko'k ko'z, gavdalik kelgan harbiy odam shapkasini qo'liga elib to'pisini qaqdi. Seriq budur chochlarini barmoqlari bilan tarab etgandan keyin qayta beshiga kiyib, yana bir jipdagi birsining tushishini saqlab turdi. Pagullari va belgilaridan qaraganda ikkilisi yuqori darajalik amaldorlarda qiladi. Arqadan ularning xonimlari bilan bolalari ikki kichik avtobusdan 20-30 cha askar tushdi.
Ular çamadan, yük taqlarini ko'tarib, qatorlashib ko'rikdan o'tib, qarshi qirg'oqqa chiqqanda, qarshi tarafda bir pas patparaqchilik bo'ldi. Bir necha ofitser bu tarafdan o'tgan ikki harbiy amaldorga chos berdi. Ularga bolka qatorliq narsalarni tarqitib berildi. Keyin ikki harbiy amaldor va xotin bolalari pikap bilan oddiy askarlar avtobus bilan ilib ketildi. Atrofimizda turgan qozoq chorvachilarning ichida ularni tuniydiganlar bor ekan. Ularning deyishicha, bu ikki kishi Shinjang harbiy rayonining generali bo'lib, ularning chiqib ketishini rais Mavzudong o'zi tasdiqlagan ekan. Bu bir kun ichida biz har xil g'alati gapni ko'p angladik. Qaysisiga ishonish, qaysisiga ishonmaslikni bilmaydik. Yana shu yerda turganlarning aytishicha, bir qozoqchal neriqi qatdiki harbiylardan "Bu qandoq ish? Mushuncha ko'p odam sizlar tarafga borsa sig'amdi?" deb so'raganmish. Neriqi qatdiki harbiy: "Qanchalik odam o'ssa, hammani qabul qilish yuqorining buyrug'i. Atdigan kelgan aeroplanni ko'rmadingmi? Shu aeroplanda Xrushev o'zi keldi" deb javob beribdimish. Shu arada ko'rik ustida neriqi qatdan kelgan bir necha odam paydo bo'ldi. Ular u yoqqa berib bo'lib, unutilib qolgan narsalarni elish uchun qaytib kelganlar ekan. Ular bizning aramizga kelib xushallik bilan: "Qarindoshlar, u yer bak yaxshi ekan. Kommunizm degani shu yerda ko'rdik. Nima yeyman desang bor ekan, hamma narsa bak arzon ekan" deyishdi. Hammamizga bir parchadan qora bolka tarqitib berib, "Ular bizga uy, chidirlarni tayyor qilib qo'yibdi. Qancha ko'p bo'lsanglar shuncha yaxshi. Qanchalik tursanglar ixtiyoringlar" dedi. Ularning gapini anglab, aslida chiqib ketish niyati yo'q, ikki qo'lini yanchuqiga silib tomosha ko'rib turgan bir muncha odammu ko'rikdan o'tib ketishdi. Ammo ular shu ketgancha qaytib kelolmadi. Biz shaharga qaytib borgandan keyin ko'rganlarimizni boshqalarga so'zlab berdik. Ba'zilar hayajonlandi, qiziqdi. Ba'zilar gap qilmay o'ltirishdi. Cho'ng yoshliq urug' bir odam: "Biz bilmaydigan yer emas u Soyuz degan. Ocharchilik shu yerdan bo'lgan. Nurg'un odam oshiqdan o'lib ketgan. Hozir yaxshilanib ketgani bilan keyin qandoq bo'lishini bir Alloh biladi. Men jiq davlatni ko'rdim. Lekin odam uchun o'z yurtidan yaxshi yer yo'q. Toshmu tushgan yerda aziz deb bekor aytishmagan" dedi. Bu odamning so'zi menga cho'nqur ta'sir qildi. Ko'rikning nerisiga o'tib, qo'llaridagi bolkini aldirashlik bilan yalmab yutishib, nega ketayotganini, orqasida nimaning, kimlarning qolganligini bilmay, gangirishib, yuk mashinlarida noma'lum bir manzilga qarab ketayotgan odamlarni o'ylab, nemishqidir ichim serilib ketdi. Qordek oppoq forma kiyishgan, qo'llarida qamcha tutib olgan, chegaradan o'tganlarga bolka tarqitib berayotgan, sanab avtobusga chiqirayotgan hakkavur odamlarning sapning teshiga chiqib qolganlarini qamcha bilan tarsiltib urayotgan, g'azab bilan sat vaqirab buyruq berayotgan chog'dagi holatidan chiqib turg'ini hargizmi hissdoshlik yoki insoniy muomala emas. Ashu hakkavur odamlar har qitim bizning taqdirimiz qil ustida turgan paytlarda bir barmoqi bilanla taqdirimizni o'zgartib, o'z manfaati uchun bizni arzimas pichka sifatida qurbon qilib kelgan edi. Ajiba ular bugun bizning odamlarimizni hesdoshlik qilg'ini va ko'ngil bo'lgani uchun elib ketayotganmidi? Tarixda Chorvosiya O'rta Osiyoni besib olgandan keyin chegara rayonlarini mustahkamlash uchun to'xtovsiz ravishda zaminimizdan odam yo'tkab keldi. Bu yo'tkash 1871-yili Chorvosiya elini besib olgan yillarda yuqori pallaga chiqib, zo'rliq, bulangchilik tusini oldi. 1882-yili elini Manching hukumatiga qaytarib bergandan keyinmi Chorvosiya Manching shartnomasining zamin qaytarilish fuqarolari Rossiya tavalligida qilish degan moddasiga asosan 100 minglagan eli xalqi Chorvosiya askarlarining zo'rdishi bilan qurolliq tahdidi ostida turkumlab Qozog'istonga ko'chirildi. Tağ yo'llari qarshilik ko'rsatganlar va ochliq, yerib charchashdan o'lib ketganlarning jasadlari bilan to'ldi.
Mana bu tarixda köş deb atalgan. İnsaniyet tarixida az uchraydigan odam bulangchiligi bo'lib, xalq arasida bugungacha saqlanib kelayotgan köş qo'shoqlari shu echinishli tarixning obidalaridir. Bu bulangchilik keyingi yillardami har xil shaklda davomlashib keldi. Grajdanlar uyushmalari bir kunmu jim yotmadi. Uyg'urlar, qozoqlar, hatto Shiva tungallar yuzlab, minglab neriqi qatqa o'tib ketishatdi. Bu qitim qismu ana shundoq ko'ch-ko'chlarning biri bo'lib, o'xshamaydigan yeri xalq o'z roziligi bilan vatanini tashlab chiqib ketyotdi. Apam men Urumchidan borguncha pasportlarni taq qilib uydagi sotadigan narsalarni setib, bu yerda qildigan hadilarimga topshirganini topshirib, bir necha cho'ng somka, yuk taqlarni tayyorlab, meningla yo'limga qarab o'ltirgan ekan. Tushundirish, yolvurishlarim, to'y qilib uni Urumchiga akitib boqadiganligim uni qilcha ertalmadi. Aksicha u yig'lab yolvorib, ba'zida hushidan ketib, yana ba'zida og'rib qilib, meni amalsiz o'ringa tushirib qo'ydi. Hatto sen shu kichkin amalingni deb mendan voz kechmoqchi bo'lyapsan. Bu amal sana qanchalik asqatar? Aslida sana ana lozim emas, pul lozim ekan emasmi? deb tapa-tanimi qildi. Yosh vaqtlarda o'zi yolg'iz 6 balani boqman deb tortgan jafolarini, bo'libmi meni dadamning o'rniga dada, akamning o'rnida aka bo'ladigan balam deb bilganligi, bu dunyolikdagi hamma umidini menga bog'laganligini, mendan ayrilishdan o'limni afzal ko'radiganligini aytib yig'layotganda, meningmi yuragim eqib ketgandek bo'ldi. Apamning yosh, chiroyli vaqtlarining qanday jafo mushaqqatda o'tganligi, shu jafo mushaqqatlar uning suvadandek qomatini qandoq pukib tashlaganligi menga besh qo'ldek ayon edi. Urumchida ishlab qilib, bolalik majburiyatimni ado qilolmaganligim ko'nglimdagi hasratlik bir tugun bo'lib kelyotdi. Endi u chet elga chiqib ketaman devassa. Xayr xo'sh apa deb bu yerda qilishim kerakmi? Yoki yot elda noma'lum manzillarda uning dardini tang tortishib, quliga qo'l, putiga put bo'lishim kerakmi? Xiyollarim oxiri chiqmas xiyollarga aylangan edi. Apamning aka inilari tog'larimmi? Sen degan bir tal o'g'il tursang, apangni kuyovg'illarga topshirib bu yerda qolaman desang, qandoq bo'ladi? Apang u yerda kimga tayinadi? deyishatdi. Ular vatanparvarlik degandek cho'ng gaplarni tushunmaydigan, vafodorlikni, ana bola, qon qarindoshlik muhabbatini hammadan a'lo ko'radigan kishilar edi. Ular tijorat qilib o'tgan ota bovisining odati bo'yicha odam deganning vatani bo'lmaydi, qayerda kuni yaxshi o'tsa vatani shu yer deb qarashatdi. Opam bilan tuqqanlarimni qoyil qilolmay Urumchiga qaytib keldim. Aminaningmi ota-onasi bilan bir necha kunning ichida chegaradan chiqib ketadiganligidan xabar topdim. Ikkimiz u yoqqa o'tib bo'lgandan keyin cho'qim bir-birimizni izlab topmay qo'ymaymiz deb va'dalashdik. Urumchiga qaytib kelgan kunim yotoqda bir kun dam olg'ach, o'y fikrlarimni ratlab, yanala tashkilga ahvolimni aytib beqish qaroriga keldim. Әдісі әттігенде Пазыл ака bir kunlik ishlarni o'rinlashtirib bo'lib, putini ustalga elib xiyol surib o'tirganda oldiga kirdim. U putini ustaldan tushirib, "Keling, Osimjon, ishlar qandoq? Apangiz yaxshi bo'lib qoldimi?" deb uchiqchiray qarshi oldi. "Ishlar chatoq aka" desam, "Voy, nima deysiz endi? Qandoq chatoq?" deb ishonmaganda ko'zimning ichiga qarab qo'ydi. Aldığa kelib o'ltirib, uningga o'zim duch kelgan ishlarni so'zlab berib. "Opam bilan billa chiqib ketmay ilojim yo'q aka. Men bu qitim tashkildan ruxsat olish uchun keldim", dedim. Fazil aka gapimni anglab cho'chigandek birdan jim o'ltirib ketdi. Orqadan, "Ukam, qat'iy qaroringiz shumi?" deb so'radi. "Shundoq aka", dedim. U chiqib ketib, birdamdan keyin meni kadrlar bo'limiga boshlab kirdi. Kadrlar bo'limining boshlig'i Li familiyali ko'zoynaklik odam ilgari meni ko'rsa ichilib, hol ahvol so'rab ketadi. Bu qitim bishni ko'tirib qarabmi qo'ymadi. Birdamdan keyin qapoqlari turuk holda menga,
Hey Asim, hey Asim. Men seni mundaq ish bilan oldimga kirib qala deb hargiz o'ylamabdi ekanman. Biz seni shuncha e'tiborlab ishlatdik. Hatto maktabdagi xatoliklaringni surishtirmadik. Sendan shuncha umidlarni kutdik. Shundaq turuqliq nimishqa chiqib ketaman deysan. Yaxshi odamlar qo'lidan ish keladigan odamlar bizga lozim. Men seni qo'yib berolmayman, dedi. Manga shu narsa oydin ediki, bu ishni eg'izga olgan ekanman, chuqum bir boshqa ilib chiqishim kerak. Chiqib ketolmasam keyin bu ish beshimga bir balo bo'lishi turg'anli gap. Shuning bilan talabimni yana bir qatim takrorlab, "Menmu amalsizlikdan shunday qilmoqchi bo'lyapman. Opamni hech qanday qilib royidan yondira olmadim. Endi uni yolg'iz tashlab qo'ya olmayman. U yoshinib qoldi. Salomatlik yaxshi emas", dedim. Bölüm boshlig'i menga g'azab bilan birdam qarab turib, "Sana vatan muhimmi, ona muhimmi?" deb so'radi. Bu savol javob berish qiyin bir savol edi. Men beshimga kelgan ko'ray deb, "Men uchun opammi, vatanmi o'xshash muhim. Opam yoshinib qoldi. Men opamni yaxshi o'rinlashtirib qo'yib qaytib kelib yana vatan uchun xizmat qila olayman. U yermi, bu yermi o'xshashla sotsialistik davlat. Vatanning 650 million farzandi bor. Ammo opamning men birla o'g'li bor", dedim. Li familiyali yo'ldosh mushti bilan ustalga birni urdi. "Bu xoinlik! Vatanga qilingan xoinlik! Sen bu gaplaringning xarakterini tushunamsan? Men sana deb qo'yay. Menla mushu o'rinda bo'ldikanman, sen hech narga ketolmaysan." Shuning bilan mening taqdirim belgilandi. Opam amalsiz ikki cho'ng hadam va kuyovlari bilan bir ko'zi orqasida chiqib ketdi. Uzoq o'tmay chegara taqaldi. Men ko'rgan ashu chegaradan qushmu uchib o'tolmaydigan bo'lib qoldi. Chegara atrofidagi odamlari chalanglab qolgan nohiyalarning chegara bo'ylariga ishlab chiqarilish, qurilish bintanining 20 necha polki o'rinlashtirildi. Aradan nurg'un yillar o'tib, ikki davlat diplomatiyasidagi muzlar erishga boshlaganda, anda sanda u yoqdan kelib qolganlarning og'zidan men opamning hadilarim bilan birlikda Sovet ittifoqining butkul O'rta Osiyo jumhuriyatlarini kezib, sarson sargandan bo'lib yurganligini, hech nani g'uljiga o'xshatolmay, oxiri opam va ikkinchi hadamning Qozog'istonning Jungo chegarasini o'tgandan keyingi tunji bozori bo'lgan Panfilovga o'rinlashib aram topganligini angladim. Bu xabarni anglab, G'uljiga qaytib, Qurg'osdagi chegara eg'iziga bordim. Chegara ilgari bir qaqasliq edi. Hozir xeyli hayvat chegara mudofaa punkti silingandan boshqa bu yerda 10 necha uylik Xanzu ko'chman va ularning kichik do'konlari paydo bo'libdi. Qayta kengaytib yasalgan ko'vrikdan cho'ng tipdagi yuk mashinalari u yondan bu yonga o'tishib turdi ekan. U tarafdan kelgan sho'pirlar mashinalarini to'xtatib, bu ko'rimsiz kichik do'konlardan aroq, tamaka, yip mayka, kalt ishton, Coca-Cola degandek narsalarni setib oladi ekan. Chegaraning narqi qitidimi yangi imoratlar ko'zga tashlanadi. Imoratlarning orasidagi yo'l Panfilov bozoriga tutishadi. Panfilovda mening opam yashaydi. U G'uljini tashlab ketgan. Ammo uning hidini purab turish uchun, vatan osmonini yiroqdan bo'lsa-mu ko'rib turish uchun bu kichik bozorga kelib o'rinlashgan edi. Menmu xuddi opamni ko'ralaydigandek, hidini hidlayalaydigandek u tarafdan urilayotgan shamolga yuzinib, yiroq-yiroqlarga so'zilgan ashu yo'lga qarab uzoq turdim. Ko'nglimda opammu ba'zida nariqi tarafdan yo'lning beshiga kelib qarab turdigandi. O'g'ilni ko'rishni orzu qiladigandu deb o'ylab, ko'z yoshlarimni to'xtatib ololmay qoldim. Men opamni bakmi seg'ingan edim. Uni o'ylamay, seg'inmay o'tgan bir kunimi yo'q desam ortiq ketmaydi. Menga muhabbatning nimaligini tunutgan, haqiqiy yigitlik hissiyotim, butkul ishqi zo'qim bilan so'ygan Ominanimi men ana shunday seg'inatdim. Talay kechini uning dardida osmonga qarab yig'lab, yulduzlardan uningga salom yo'llab o'tkazgan edim. U men uchun meni deb chiqib ketgan, ammo men bu yoqda qoldim. İnsanlar barpo qilib olgan chegara, ana bola ikkimizni emas, bir-birimizni jon tinimiz bilan suydigan Amina ikkimizni ikki dunyoga ayirib o'tgan edi.
Men ular bilan bir eg'iz xayri xo'sh deyisholmadim. Bir parcha xat orqaliqmi didorlasholmadim. Men ularni shundoq tuyuqsiz, shundoq tez yo'qotib qo'ydim. Ancha uzoq bo'lmagan zamonlarda bu yerlarda chegara fasil yo'q edi. Kishilar suv, yayloq afzallik qo'g'lishib, xolisa u tarafda yoki bu tarafda erkin yashaydi. Shunga ba'zilarning ota-onasi, bobolarining qabrisi jilg'ining u tarafida bo'lsa, u tarafdagilarning qon qarindoshlari bu tarafda edi. Ularning chiroy shakli, tili, diniy e'tiqodi o'xshab ketadi. Turmush, urf-odatlarimi birdek edi. Qachonki bu chegaralar to'silgandan keyin tirik turib urug' tuqqan qon qarindoshlaridan, so'ygan yoridan ayrilib, judolik hasrati tortish bu yerdagi kishilarning taqdiriga aylangan edi. Shunday qilib bu qitimliq roman o'qishimiz mush yergacha bo'ldi. Davomini kelaqitib o'qiymiz. Xayr xo'sh, Allohga omonat.